Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli Akbar Uz kanalining ashaddiy muxlislari. Mana bugun har doimgidek Samarqand viloyati Qazilg'on tumani Juma mol bozoridan syomkalarimizni olib boramiz. Bugungi число miz 2025-yil 15-mart sanasidan boshlanyapti. Bu syomkalarni boshladik, xudo xolasa. Kanalda yangilar obuna bo'linglar, bitta like bosinglar. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bitta tarqatib ham qo'yinglar. Syomkalar boshladik ekan. Mana yosh mollardan boshlaymiz. So'raymiz. Assalomu alaykum aka. Nechi pul ekan aka bu buzog'imiz? 6,5 kam. 6,5 million kam bo'ladi. Buni achincha. Bozor nima so'ra aka? 62. Bozor 62 so'rayapti aka. So'raverasiz, najincha. Aka, bu g'inajinchamiz nechi pul ekan? 6,5 million. 6,5? Bozor nima so'ra? 5. 5 million 5. Aka, bu g'inajincha nechi pul? 7 million bunisi, 6,5. Bozor nima so'ra bozor? 2 12 ga bermayapti. Ikkovini 12 ga bermayapti ekan mana aka, akalar. Ikkita sifatchalar. Qorasi lekin chiroyli ekan qorasi. Qoshqa sigircha bo'lar ekanda qorasi, ha, qoshqa sigircha. Bunisi oq sigir. Bu nechi pul ekan aka bozor bahosi? 6,5. 6,5 million so'm. Bozor nima so'radi buni? Nima so'radingiz bozor? 62 so'rayapti. Bozor 62 so'rayapti. 6,5 bo'lsa olmaydi. Aka, buzovchalar nechi pul ekan? 14. Ikkovi 14 million so'm deyilyapti. Mana chiroyli buzovchalar. Mana o'zincha. Ko'ringizlar. Mana qorasi вообще udar ekan. YouTube'ga chiqyapman, YouTube'ga. Akbar Uz. Nechi pulga bermaysiz aka? 13. 13 ga bermaydi. Bo'ladigan buzovcha ekan, lekin mana zo'r ekan, qorasi. Qizilchasi. Oldi, oldi. Ha, uni oldim. Bir ham efir. Yo'q. Keyin qo'yaman-da. Zabt kelgandan keyin. Nima kanal bu? Akbar Uz. Akbar Uz. Bu nechi pul ekan bu? 6,5 deyapman, buni 56 deyapman. 6,5 dan. Chekini ham beraman deyapman. Buni 5600 so'rayapsizmi qizilni? Buni-chi? Bunisini 6 million. Ha, almonmisiz? Akbar Uz. Ha, sizni ham ko'raman. Mana yana bu yerdan ham ko'rsatay akalar. Aka, nechi puldan g'anajinchalarimiz? 6,5. 6,5 dan. Bu hammasi sizdanmi? Hammasi 6,5 danmi? 4 oyim 6,5 dan aka akalar mana. Ko'raveramiz. 25 million turyapman. Uchini 12,5 olmish 3. 4 oy 25 so'rayapti bir joyda. 4 oy 25 so'rayapti mana aka. Aka akalar, hurmatli obunachilar. Aka, qaysi biri yoqyapti? Bu nechi pul aka? 8,5. Buni achincha. 7,5 ga berasan. Qaysi kanal? Akbar Uz. Ha? Akbar Uz. Bozor nima so'ra? Bozor 7,5 so'rayapti. Ber 7,5 million, ber. Et baraka. Bu qizilchi, bu qizil? Berasan? 6,5 ga. Qizil 6,5. Ber. Rozi ber. Ber 7,5. Buni bozor nima qildi? Bozorda ham bitta buzov. 5,5 so'rayapti. 5,5 so'rayapti. 5. Bu nechi pul ekan? Nechi pul ekan aka bu? 6 deyapti. 6 million so'm. Buni bozor nima qildi? 5 million so'rab yo'q. Bu nechi pul ekan? 5,5 deyapti. Bunisi 5,5 million so'm baho qo'ydi. Kami bor. Kami bor. G'inojincha? Ha. Bozor nima so'radi? Bozor 5. Bozor 5 million so'rayapti. Nima? Ha, aka. Musafardagilarga salom dedilar. Bobur, Bobur. Bobur. Bobur hadi. Bular de. Az o'zini Boburni o'zinikini ham olamiz. Nechi pul bo'lar Boburjon? 6 milliondan. Hammasi g'inojinchami? Hammasi g'inojin. Hammasi g'inojincha mana. Bular hamma? Bular ham 6dan aka. Hammasi 6dan. Bozor nima so'radi aka? Bozor 5dan so'rayapti. Bozor 5dan so'rayapti. G'inojinchalar akalar olib turib tashga qaratib qo'yib beradigan mollar. Bozor so'z. Akbar ukalar bosinlar. Rossiyadagilarga salom alangan. Hammani ishiga omad. Shunday. Bu nechi pul aka? Bu 5,5. Bu ham g'inojinchami? Bu bozor nima so'radi aka? Ha? Bozor 43 so'rayapti. Bozor 42 qirish so'rayapti. Nechi pul bu Akbar usta? Nechi pul ekan aka bu? 5 million so'm kami bor. Mana. Bu buzovcha nechi pul aka? 5 million. 5 million. Qachmi? Mana sut buzovcha. Bozor nima so'radi buni? 4 so'radi. Bozor 4 so'rayapti. Bu nechi pul aka? Bunisi 6 million so'm baho qo'yiladi. Bozor nima so'radi buni aka? Bozor 50 so'rayapti. Aka, g'inojinchalar nechi pul? G'inojinchalar 5 milliondan deyapman. 5 million. Kami bor. 5 milliondan. Bozor nima qilib ketdi aka? Bozor 45, 46 shunday so'rayapti. Bozor 45, 46 so'rayapti. Choy umurg'achi mana. Chetdagilarga salom. Chetdagilarga salom hammaga. Ha. Nechi pul bular aka? Bularni bo'lishi 5 dan oshadi. 5 dan oshirib so'rasa olib ko'radi. Aka, mana molcha bitta chiqarib yuboring. Chiqib qolmaydi. Buni olyapti. 5 dan oshirsalarimiz olamiz deyapti mana. Hozir. Hozir. Nechi pul ekan bu? 8,5 ekan bu. 8,5 kami bor. Yur. Tepakan-ku. Yomon tepakan ketgan. Bu bozor nima qildi? Mana savdosi 7 million so'm bo'lyapti. 7 million savdo qiladi. Baraka, 7 million so'm aka shu buzovcha 300 ga. 300 ga ham yetdi. Chiqmaydi. Charchamaysiz. Keling. Xizmat qilib yedirman. Assalomu alaykum. Charchamaysiz, sog'zasiz. Bormanglar. Aka zo'r, charchamaysiz, sog'zasiz. Bu nechi pul ekan bu? Bular 6,5dan deb turibman. G'inojinchalarmi? G'inojinchalar. 6,5dan baho qo'yilyapti. Bozor nima so'rab bular, jon aka? Bozor 6dan ham so'rayapti, 62dan ham so'rayapti. Ha. 6dan ham 62dan ham so'rayapti. O'zimiz Shunday. Shuncha xush ekan. Bular nechi puldan ekan aka? 6 million so'mdan. 6 million so'mdan mana bu so'rab. Bozor nima so'radi aka bular? 58, 5,5. Muhammad aka bor bor ekan. 58, 5,5 so'radi. Voy bu xinajinchalarimiz nechi pul ekan? 6 million so'rayapti-da. Aytilishi nechi pul bular? 6,5. 6,5 aytilyapti, 6 million so'rayapti. Xinajincha. Ikkovini ham oldi, aytgani qildi. Aka, xinajinchalar nechi pul ekan? Voy bu nechi pul ekan bular? Sotilmaydi. Bu nechi pul ekan aka? Sog' bo'ling. 8 million. 8 million so'm. Kami bor. Bunisi nechi pul ekan? 7 million so'm kami bor bunisi. Nechi pul ekan aka qora buzuvchamiz? Bunisi 7 million so'm kami bor. Ko'kalar. Bu qizilchi. Bunisi nechi pul ekan? 8 deyapmiz aka. 8 million so'm kami bor, kelishamiz deyapti. Nechi pul ekan aka bu polvon? Ha? 2.15. Bozor nima so'radi aka? Bozor 6 so'rayapti. Aka, xinajinchami bu? Xinajin. Nechi pul ekan aka bu? 7 deyapman kamiga. 7 million so'm kami bor. Bular xinajinchami aka? Nechi pul ekan bu? Xinajin kerakmi? 8,5 dan mana. Kami bor, 8,5 dan kami bor. Ya bu yana bitta o'zingizni qanaqa qilyapti? Assalomu alaykum. Ya kim bo'lsa ham Akbar o'z Rossiyaliklarga hammaga salom. Mol alov bo'lib yotdi. Rossiyaliklarga salom. Bizda bratimiz bor. Ha. Ayt. Assalomu alaykum. Mollar zo'r. Bozor zo'r, hayot zo'r. Rossiyaliklarga salom. Bizda Mishakamga ham, boshqa boshqalarga hammaga navg'or jo'ramlarga ham. Bular bu yoqqa, bular ey, ey. Ey, ey, g'ofil bular. Charchamangizlar. Hammaga salom, meni do'stlarimga ham, og'aynilarimga ham, hammaga bozor yaxshi. Ha. Mana ne bor mana. Men kichkina men nevaram bilan, nevaram nima? Ha. Bu poshani o'g'li bo'ladi, aka, poshani. Hurmatli obunachilar, bu akamiz har doim shunday salom yo'llaydi-da. Yedim. Bu kichikmi aka bu? Urg'ochimi? 8 million bu. Nechi pul ekan aka bular? Qaysi? Aka. Bir boshida aytavering narxlarni. Mana 9,5 deyapti, so'kizchi. Bunisi 7 million deyapti. 7 million. 6,5 deyapti. Bu kichikmi hammasi? Yo'q, ikkita bunovchi, bunisi o'kizchi. Bu ikkovi g'inajincha. Bu ikkovi g'inajincha, bunisi o'kizchi. Kelishgan narxda, aytilgan narxda sotilmaydi. Kelishiladi. Kelishadigan joyi bor. Ko'raverasiz. Qayerdiki aka? Katta qo'rg'onniki mana aka. Ko'raverasiz. Akbar Rus. Nechi pul ekan aka bular? Bu kichik aka. 7 million deyapti. Kelishtirib beramiz. Bunisi irg'achimi? Bunisi irg'achi. Bunisi 7 million kelishamiz deyapti ekan. Bunisi-chi? Bunisini 5 deyapti, kelishamiz. Bunisi 5 kami bor. Mana aka. Obunachilar. Ho'kizchami bular? Ho'kizcha bittasi aka. Bunisi ho'kizchami qizili? Ho'kizcha. Nechi pul ekan aka? 5,5 million. 5,5 million so'm. Bunisi-chi olacha? 4,5 million. Bunisi g'inajincha? Ha. 4,5. Bozor so'rami aka? Bozor 3,5 million, 4,5 so'rayapti. 3,5 million, 4,5. Men zuan qilaman. Mol ko'p. Nega nima qilaysan? Assalomu alaykum aka. Nechi pul aka bular? Bularni 7,5 dan deyapti. 7,5 dan. Ikkovi 15. Bozor nima so'radi? Bozor birovni 6,5 mini 72 qilyapti. Bittasi 6,5, bittasi 72 so'rayapti. Bozor arzon pichlar chiqib qoldi, shunday mol ko'p tushdi bugun. Bugun ko'p ekan haqiqatdan. Buchi kichkintoy. 5 deyapman, 3,5 so'rayapti. Bu nima, irg'achimi? 5 million deyilyapti, 3,5 million so'rayapti. Mayli, hammaga salom. Bugun mol ko'p ekan rostdan ham. Aka, ho'kizchami bular? Ho'kizcha. Nechi pul aka bular aka? 7 dan kam bor aka. 6,5. 6,5 dan kami bor. Bunisi-chi? Bu 8 kam bor aka. Bu 8 kami bor. Aka, ko'rsating mani bor. Berib men yaxshi bo'ladi. Bitta mol bergan. Ha, ha. Assalomu alaykum. Aka, ko'rsating mollarni. Rossiyadagilarga reklama berolmadim, shunga berdim. Ko'rsatdik mana aka. Dastavkalari ham bor. 7 dan deyapmiz, kami bor. Ha. Qo'li barakali Alibek, 11 million 300 ming so'rayapti hozir. Qancha so'rayapti? 11 million 300 ming, 11 million 500 ming so'rayapti. Ha, ikkoviga. Ha. 12,5 bersa, dastavkasi ichida olib borib beradi. Qayerdiki bular? Bular Chimboyni mollari aka. Chimboydan, o'zimiz Chimboydan. Turkiyada yigitlarga ham ko'rsating. Ko'radi. Yer yuzi ko'radi Alibek. Ha, mollar ko'radi, kecha uyda beradi. Ha, sen Nechi pul aka bular? Aka, bular 9,5 dan deyapmiz. Bozor 16,5. Men hozir 14 so'rayapti. Ikkovini. 9,5 dan 9,5. ikkovini 16 so'rayapti. 16,5. So'radi, bu odam 14 so'rayapti hozir. Ha, u odam 14 so'rayapti. Bu qizchalar. Akbar o'z. Ha. So'ramiz aka akalar. 18 minut bo'ldi hali. Voy bu nechi pul ekan ho'kizchalarimiz? Ho'kizchami? Ha, Bobur aka, 11 dan 22 deyapman. 11 dan 18 so'rabdi. 18 so'rayapti ikkovini. Elbek, salom, qara, mana bularni 10 dan so'rayapti, 20 Elbek, qara. Seni o'qishanga o'xshayapman. Qara, Elbek, tamam deyapti. Ha. Bu anav elimiz degan oshdan bor-da, hozir kichasi bor. To'qqizga yetmas aksi bor, 10 dan so'rayapti. Buni qayerdan topib olsam, nima deb topsam bo'ladi endi? Ha, abitdan keyin nasib qilsa. Aka, ho'kizcha nechi pul ekan? 11,5. 11,5 million so'm. Bu nargischi? U ham. Bu ham 11,5. Bozor nima so'rab ketdi aka? Ha? 9,5? Bozor 9,5 so'rayapti. Ho'kizchami bu? Aytavering, nechi pul ekan bu? 8,5 qilyapman deyapti. Ha, siz so'rayapsizmi 8,5 ga? Qishloqnikimi? Yo'q, kerak. 8,5 ga bermayapti ekan ho'kizchami. Qani, Asad. Aka, ho'kizchalar nechi pul ekan? 12 dan baholanyapti. Mana ikkovini 20 ga so'rayapti aka. Ho'kizcha. Ikkovi ham. Alo. Nechi bo'ldi? Bu nechi pul ho'kizchamiz? Aka, ho'kizcha nechi pul? 10 deyapman. 10 million? Bozor nima so'ra? 85. 85. So'rayapman yo'q. Bunisichi? Buni savdo bo'lyapti, nechi pul so'rayapti, tuya bo'ldi. Buni siz so'rayapsiz, Buni men so'rayapman. Ha. Akbar o'z. Bular nechi pul ekan aka? 13 dan. Bularchi? 12 dan kami bor aka. 12 dan. Ho'kizcha mana to'rt o'ygan. Voy, bu bozor nima so'radi buni? Bozor ikkovini so'radi, 22. Ikkovini 22 ga bermaysiz, ha? Ha, bermaydi. Ikkovi 22 ga berilmaydi. U narigi ikkovini nechi pul so'radi aka? U ikkovini 21 qilyapti. Ikkovini 21 so'rayapti. Berilmayapti. Aka, ho'kizcha nechi pul? 17. 17. Bozor nima so'radi aka? 16. Ha? 16. 16 so'rayapti. Sog' bo'ling, Raja aka so'rang. Aka, ho'kizchalar qancha ekan? 15,5 dan. Bozor nima so'radi aka? Ikkalasini 28 so'rayapti. Ikkovini 28 so'rayapti. Ho'kizchalar. Nechi pul aka ho'kizchamiz? 16? 17. Bozor nima so'radi? Bu ho'kizcha nechi pul aka? 15 deyapti. 15 million aslida. Buni nima qildi bozor? Bozor nima so'radi? Odamlar bir narsa de, pulni bering. 12,5 million so'rayapman Akbar. 12,5 million top-toza. Bozor 12 million aka, eshitingda gapni. Bozor 12 millionni ko'ruvdi. 12 million savdo qilganini ko'rdim, ko'ra. Unda qilmang endi. 12 million 500 ming so'm top-toza beraman, nima qilsa barakani ayting. 12 million 500 ming so'm. 12 ham so'rayapti. 3-marta oldingizga kelyapman. Bilasizmi? 3-marta. 1 2 emas. Aka, bunda sal changi sursin odamga. Aka, o'zi bozorimiz ham oldi aka o'zi. 3-marta kelishim oldi. Bir bular, ikki bular aka. 13larga ham to'g'ri kelmaydi. Qani savdosi 13 lik savdosi aka? Bo'lyapti. Qani? Qani? Ko'rmayapman, necha yil ko'rmadim savdo. Aka, turibsiz-da. Bir inson bir baraka topsin aka, ayting. Aka 12 million 500 ming so'm toptasi aka. Aytgan gapdan qaytmayman aka, ayting. Aytalasizmi? Ya, unday qilmang, bir molni bo'lib qolaylik aka. Berib bering aka xohlasa. Aka, siz 12,5 qilyapti. Ya, siz sotolmaysizmi demadi menimcha shu. Sotolmasa Bir tashvish bordirki chiqargansiz aka. Ayting buni. Qo'ying, vaqtga qancha vaqt? Yangam quchoqda maza qilib qolsangiz bo'lmasmi undan ko'ra? Ayting buni barakani. Aka, boshqa savdoni ko'rmayapman aka. Bir kelyapman, 3-marta kelyapman aka. Aka, men boshqa savdo ko'rmayapman. Bering shuni. Kim so'radi? 12,5 ga bermayapti akalar. Shu ho'kizcha. Mana shular so'rayapti. Ho'kizchalar nechi pul aka? 16dan kami bor. 16dan kami bor. Bunisi 17 kami bor. 17 kami bor. Mana akalar. Ho'kizlarni boy-boylari mana. Bozor nima qildi aka bular bozor? Ularni 14,5 dan so'rayapti. Ular 14,5 dan so'rayapti. U kattanchi? Kattani 15,5, 16 shuni so'rayapti. 15,5, 16 so'rayapti. Xudo jigar. Boqma ho'kizlar. Aka, biznesmen bo'lib ketdingiz. Ikkovi kimdan? Ikkovi. Qanday chalib foyda qilamiz? Mani eshigimga deb otamni o'ldirgan odam kelsa, shuncha yo'ldan kelsa, ha kelsam bir karra gaplashamiz. Achchiq xotinga bir piyola choy qo'y deyman, burilib ketaman. Savdo bo'lyapti. Deydi, otasini o'ldirgan. Nechi pul bular aka? Nechi pul ekan bular? 14dan? 14dan kami bor. Sotamiz, qo'shamiz. Kami bor, ancha ekan. Bozor nima so'ra aka? Bozor 12,5 dan so'rayapti. Aka, bir o'tishni bitta ikkita kuchi bor, ikra vaqtida. Mana. Mana, Nechi pul bular? Sog' bo'ling. Mana shu akani. Bahosini ayt, bahosini. 17 kam bor. Moshina ko'rkasi. 17 million so'm kami bor. Mana 17 bu. Buni bozor nima so'rayapti? 13 ga 14 so'rayapti. 13 ga 14. Telefon nomer berasizlarmi? Telefon nomeringni ayt. 91lik 404 404 95 36. 95 36. Qayerdik aka? Chandirdan. Chandir mahalla o'zingiz, Chandir qishloqlardan. Telefon qilaverasizlar akalar. Sotingizlar-ku, mabodo nima qilsa telefon qil. Telefon qilaversin, bor uyda sotaveramiz. Ideyam bor ha? Ha. Ideyam bor, izi bor mana. Mana akalar, egalari. Qarang aka buni qo'ychasini. Bolar bo'lyapti, bolar. Bolar nechi pul ho'kizchalar? Nechi pul aka bular? Aytgin. 15dan kam. 15dan kam bor. Bozor nima so'rab ketdi? 13dan qilib. 13dan bozor. Aka, ho'kizcha nechi pul ekan shu? Nesi bor? 11,5. Ho'kizcha zo'r. 11,5 million so'm baho qo'yapti. Sotildimi aka bu? 10 million? 10 millionga sotildi akalar. 10 million so'mga sotildi boyagi ho'kizcha. Hayda uka. Mana ishlaring bitsin. Qaysi savdo bilan bu? Qaysini so'rayapsiz? Aka, ana shuni aka, ana Qo'yinglar YouTube'ga shu balani. Qaysini so'rayapsiz? Mana shuni. Nega o'zasimi ko'prik ko'rib, yana bir Akbar Rus. Akbar Rus. Nechi pul so'rayapsiz aka? Mana aslida aka 9 million 700. 10 million olsa 9 million 700 ming. Harisa go'sht qarang dedi. Rossiyada go'sht arzon dedi, O'zbekistonda qimmat deb mana menga qo'shib kelib qo'ygan. Bor aka. Gapirma. Bugun mol ko'p aka akalar.